Zo'rmisizlar, charchamaysizlar va tan jonlari sog'mi? Sizlar bilan men Islomjon, do'stlar, sizlarni ko'rib turganda bag'oyatda xursandman. Surxash 75 hamda Omadim keldi YouTube kanalimizda sizlar bilan birgalashib yangi turimizga startni beryapmiz. Kecha sizlarga va'da bergandim. Juda ham ko'p obunachilarimizni xursand qiladigan o'yinga bizlar startni beryapmiz. Akalar, opalar, ekranga yaqinroq joylashib olamiz. Xudo xohlasa, nasib bo'lsa, sizlar bilan biz yorib yuboradigan o'yinga startni berish arafasida turibmiz. Akalar, opalar, orqamda ko'rib turgan toychoqni o'sha videoni boshidan qo'yib berdim. Ichki holatlari, metallari bor, hamma, xullas, rul, pul, hamma narsasi ichida, to'rtta мягкий ballonlari, xullas, avtomat коробка emas, mexanik avtomashinasini, 2018-yil Spark avtomashinasini aynan sizlarga qo'yib berdim. Do'stlar, musofirda yurgan obunachilarimizga yaqinroq ekranga o'tiramiz va внимательно eshiting deymiz. Bu o'yinimizda faqatgina bir dona avtomobil bilan cheklanib qolganimiz yo'q. Ro'za Ramazonni tugashi munosabatda turibmiz. Xudo xohlasa, shunga qaramasdan sizlarga juda ham ko'p imkoniyatlar yaratib beryapmiz. Umumiy o'yindagi biletlar soni 3500 dona bo'ldi, akajonlarim. Yaxshilab eshitamiz. Umumiy o'yindagi biletlar soni 3500 dona va главный призga orqamda ko'rib qo'yilgan mana shu Spark avtomashinasi. Undan tashqari 30 nafar obunachimizga 1000 dollarlik pulli konvert, 200 ta 2000 rubllik pulli konvert, 200 dona бесплатный bilet. Akalar, opalar, почти 450 ga yaqin prizlarimiz bo'lyapti. Mana shu hozir shu yerda turib shogirdim kadrda olyapti. Shogirdimdan hammaga omad yor bo'lsin deb qolamiz. Akalar, opalar, bilet narxi 1000 rubldan bo'ldi. Ekranlaringizda ko'rsatib qo'yilgan mana shu WhatsAppga salom yoki nuqta deb yozamiz. Xudo xohlasa, nasib bo'lsa, sizlarga o'zbek kartada sizlar o'zbek karta, Российский Sberbank sizlar Российский Sberbank, xullas, hamma narsani mana shu WhatsAppdan bilib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Akalar, opalar, mana shu o'yinda bittadan поддержка qilib dingillatib yuborsak, xudo xohlasa, ro'za Ramazon oyida sizlarga juda katta starti bilan o'yinni boshidan beryapman. 5 ta bilet olasiz. Bu degani 5000 rubl to'lov qilasiz, sizga 8 dona bilet boradi. 10 000 rubl to'lov qilasiz, bu degani sizga 15 dona bilet boradi. Mana bunaqangi imkoniyat faqat ro'za Ramazon oyida aynan sizlar uchun keladigan hayit bayramlarimizga, xudo xohlasa, nasib bo'lsa, 1000 dollarni xonadonga jo'natish va mana shu avtomobilda siz aynan sohibi bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Ekranda ko'rsatib qo'yilgan WhatsAppga hozirda o'ziyoq tezda shoshilib bilet olishga ulguring, chunki 5 plyus 8, 10 plyus 5, bu degani juda ham tez ketadi. Mana shu aksiyamiz, shogird, necha kishiga qilamiz? Mana shu aksiyani 50 kishiga 50 qildikmi? Kishiga qilib beramiz, xudo Ha? xohlasa. 50 kishiga 50 qilib kishiga. beramiz. 50 Albatta. kishiga mana aka berasiz videoni. Mana shogirdimni o'zi bitta salom alik. Alaykum, Sifat 75 ashaddiy розыгрыш muxlislari va omadim keldi yangi obunachilari. Men Islombek, ya'ni ustozim bilan mana birgamiz, xudo xohlasa, yangi o'yinga start bermoqchimiz. Mana, xudo xohlasa, inshaalloh, bugun число 15 bo'lsa, 15 mart bo'lsa, Nechisida final qilamiz, shogird, shuni gapiring. 15 mart bo'lsa, mana bugundan start berilyapti, akajonlarim, opajonlarim, va 25 martga finalimizni Gap qilib yo'q. o'tkazamiz. 10 kunda Va ichiga bundan 3500 ta biletni aksiya bilan tugata olamizmi? Albatta, aksiya bilan tugatamiz. Xudo xohlasa, bizani подписчик larimiz, obunachilarimiz va ashaddiy розыгрыш muxlislarimiz Gap yo'q. Gap yo'q. bo'sa qiladi, 10 kun ichida final qilamiz. Gap yo'q. Hammaga baxt, omad Gap yo'q. va mana shu Sparkimiz Gap sizlar uchun. Akalar, ko'rib turganlaringizdek, Sparklarimiz ideal holatda. Orqa kalpagiga e'tibor bermaymiz. Orqa kalpagi uzilib ketdi. Shogird, avtomobilni ko'rdingiz, haydab ham ko'rdingiz. Yoqdimi, yo'qmi? Yo'qdi, zo'r, 2018, yaxshi, zo'r mashina. Xudo xohlasa, kimlardir oilasiga to'y tantana bilan mana ustozimiz bilan birgalikda olib borib topshiramiz. Hammamizga omad tilaymiz. Akalar, akajonlarim, opajonlarim, 10 kun muhlat. 10 kun ichida, xudo xohlasa, 25 martda finalimizni boshlaymiz. Hammaga omad va kirib kelayotgan hayit bayrami uchun 50 kishiga aksiya qilib berdik, akajonlarim. 50 kishiga aksiya qilib beramiz, Gap xudo yo'q. xohlasa, biletlarimiz 50 kishiga aksiya qilib beramiz sizlar uchun, hayit bayramlari uchun. Gap yo'q. Bosamiz, akajonlar, yangi startga. Gap yo'q. Akalar, opalar, ko'rganlaringizdek, shogirdim o'zi sizlarga tushuntirib berdi. Shogirdimni aytishi bo'yicha 50 ta obunachimizga juda ham chiroyli tarzda лимитовый bu. Bu har kimga nasib qilmaydi. Bu degani 10 ta biletga pul tashlaganlar, 10 ming rubl to'lov qilganlarga сразу joyiga issiqqina sizlarga, xudo xohlasa, 15 dona bilet boradi. 3500 dona bilet menimcha 10 kun ichiga aksiya paksiyasi bilan bemalol tugata olamiz. O'zingizga ehtiyot qiling, xudo xohlasa, videoni ham boshiga, ham oxiriga qo'yaman. Avtomobilni ko'rib niyat qiling. 30 ta obunachimizga 1000 dollarlik pulli konvert, 200 ta 2000 rubllik, 200 ta бесплатный bilet. 400 ta bo'ldi, 430 ta priz. Главный prizda mana shu toychoq, 231 dona yutuqlarimiz bor. O'zingiz ehtiyot qiling. Biz Surxondaryo viloyati Termiz shahridan turib sizlar bilan bog'lanyapmiz. Xudo xohlasa, o'yinda ishtirok etaman deganlar WhatsAppga "Alo" desangiz bo'lgani, xudo xohlasa, biletlarni dingillatib sizlarga jo'natamiz. Hammaga omad yor bo'lsin. Finallarda uchrashguncha xayr salomat bo'ling.